Siz? Siz Guldush oldingmi? Короче, akalar, assalomu alaykum hammaga. Kecha 8-martda suhbat qila olmagandim. Uyga kelyapman, Mickey Mouse kiyib. Suv qilamiz, kech bo'lsa ham. Kiyimlar bilmayaptim. Bozorga chiqibdi qulpinay, yetkazdi xudodan aylanay, ilinib ilinib olvolay, onamni ko'rgani boraman. Ishlarim yo'limni to'ssa ham, poyimda tikanlar o'ssa ham, bir dasta gul olib bo'lsa ham, onamni ko'rgani boraman. Kirsam ham ikkita non bilan, bag'riga bosadi jon bilan, aytadi keldingmi jon bolam, onamni ko'rgani boraman. Onam, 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 jon onam, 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 oq bulutday ko'nglim oppog'im onam. Aytmayin bolamni g'amini, bildirmay ro'zg'orim kamini, o'chirib yuragin shamini, onamni ko'rgani boraman. Akamni yaxshisin oshiray, ukamni aybini yashiray, quvnatib mehrini toshiray. Bu bolani olmam. Yani bu Ramazan'da ertan yolda Olsun aldırmasın. Hem etmezse ular. Kızıl berekesini versin. Xonadonlarga obod olsun. 53 kunlarga ro'zay Ramazonga hammalari o'ylab kirib yetishligi Alloh nasib ro'zaylasin. Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil akhirati hasanatan va qina azoban nar. Allohdan zolimlar. Robbimizdan hammalaringga yaxshi qayliq ato qilsin. Amin. Qo'ylar. Jo'natib qo'yamiz-da. Onamni ko'rgani boraman. Uy talash, mol talash qilmayin, unga ko'p menga oz demayin, boshini og'ritib kelmayin, onamni ko'rgani boraman. Erkalay oy momam o'zimni, quvnatib turasiz ko'zimni, kuladi eshitib so'zimni, onamni ko'rgani boraman. Hammadan go'zalsiz deb atay, soddagina ko'nglini yashnatay, kuldirib kuldirib yayratay, onamni ko'rgani boraman. O'shadur buyugim davlatim, men go'zal farzimu sunnatim, oyog'im ostida jannatim, onamni ko'rgani boraman. Onam, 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 jon onam, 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 oq bulutday ko'ngli oppog'im onam. Xonadonlaring obod bo'lsin, xonadonlaringdan to'y bo'lsin, yaxshi. Mani o'g'illarim ham bilsan. Martabalari baland bo'lsin. Uylanmagan bo'lsa yaxshi joylarga Amin. Allohu Bekleyin sesiniz. Yürü la, gel.